payg'ambar alayhi alayhissalotu vassalom hadisi muboraklarida aytadilarki mana shu hozirgi paytdagi oilalarni ajrashishlariga sabab bo'ladigan bir nuqtani muolajasi o'laroq mo'min er mo'mina xotindan nafratlanmasin agar uning bir xulqini yomon ko'rsa boshqa xulqi tufayli undan rozi bo'lib ketaveradi haqiqatdan bizdagi insofi sal yo'qolib qolganligi ya'ni o'sha kelinlarda ahli ayolida bir aybini ko'radigan <laughs> bo'lsa butun fazilatlari yuvilib ketadi yo'q bo'lib ketadi o'sha bitta ayb bilan insof yo'qda hap mayli o'sha aybi haqiqatda haqli aybmi yoki bir shariatimiz talab qilmagan aybmi degan savolga javobni qidiradigan bo'lsangiz aksar holatda haqli ayb bo'lib chiqmaydida bir safar shu suhbatda oilada ayollarni majburiyati haqida gapirganimizda biz aksarimiz qabul qilolmadik bu narsani bu narsani had deb aytmaymiz ham maqsadimizni ham aytdik nima uchun uy supur kir yuvish ovqat qilishlikni aytganimizda qabul qila olmadik bizda olloh bergan bir ayollarimizda hayo ibo iffat bir xizmat duo degan narsa bor uni hozir borib sani vazifang emas ekan desangiz ham qilaveradi uni bu xavotirli joyi yo'q bosh ko'tarmaydi biz nima uchun aytdik buni uni vazifasi bo'lmagan narsani uni aybi qilib siz ustiga yuklamang degan maqsadda aytdik mana bu yevropa turkiya olasizmi boshqa boshqa birorta xalq ayoli o'zbek hayo o'zbekni ayoliga o'xshamaydi bu mubolag'a maqtanish ham emas bu borib o'rganib o'shani kerak bo'lsa arablarni ham o'rgansin birortasi o'zbekni ayoli o'zbekni kelini qilgan xizmatni qilolmaydi qilolmaydi ixtiyori bilan qiladi lekin shunda ham biz nima ne qilyapmiz nimaga anuni qilmading nimaga mana uni qilmading deb uni majburiyati bo'lmagan narsani majburiyat qilib yuklayapmizda keyin uni ayb deb topyapmiz bu insofsizlik bu vijdonsizlikka kiradida bu misol uchun aytadi bittasi bu o'zbek ayollaridaki teng keladigan ayol yo'q turkiyaga boradigan bo'lsa bir tanishim bor uylangan turkdan oila qurgan turklarda de shunaqa deydi eri ishdan kelishligini kutib turadi deydi qachon keladigan bo'lsa ayoli farzandlari kutib ki yaxshi keldingizmi endi bizni bir falon restoran bir restoranga oshxonaga olib borib bir ovqatlantirib keling." u oilaga maoshi qancha topadi yetadimi qiziq yo'q ularga olib borib yaxshi bir tansiq taomni birgalashib yeb kelishligi kerak misol uchun da arablardagi uylanishlik nikoh mahr juda ham qimmat shuning uchun cho'zilib ketaveradi har bir millatda bor bu maqtanish emas lekin o'zbek xalqidagi ayollardagi latofat ibo hayo xizmat mana shu erimni qaynatamni, qaynonamni duosini olay deydigan xalq yo'q esdan chiqarmaslik kerak